Ya assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana yoshlar kanali. Sizlar bilan navbatdagi videomizni ko'rishtirganimdan va nihoyat xursandman. Bugungi videomizda biz Python dasturlash kurslarimizni yana davom ettiramiz. Bugungi Python dasturlash kurslarimizda biz kichkinagina eksperiment uyushtiramiz. Bu eksperiment qandayligini video davomida gaplashib o'tamiz. Sizlar bilan yana yoshlar kanali va biz videomizni boshladik. Xo'sh, bugungi eksperimentimiz nima haqida bo'ladi? Bugungi videomizda biz Python dasturi yordamida virus yaratamiz. Ha, to'g'ri eshitdingiz, aynan virus. Biz oldingi videolarimizda aynan bloknot yordamida virus yaratishni o'rgangandik. Endi bugun biz Python yordamida virus yaratamiz. Bu virusni biz bugun yaratib, bu virus yordamida do'stlarimizni o'zimiz Pythonni o'rganayotgan do'stlarimizga jo'natib, uni birozgina qo'rqitib qo'yishimiz ham mumkin. Bu virus kompyuterga hech qanday zarar joyi yo'q, faqat kompyuterga katta nagruzka berish uchun, ya'ni uni kompyuterga virus yuqqan deb o'ylash uchun bu dastur foyda beradi. Xo'sh, avvalo biz albatta Python dasturimizni ochamiz va dasturga kod yozishni boshlaymiz. Bu kodlar juda ham ko'pligi uchun sizlarga bu kodlarni tezlashtirilgan rejimda sizlarga ko'rsatib o'taman va ularni keyin obzorini video kodlarni yozib bo'lganimizdan so'ng sizlar bilan birga obzor qilib chiqamiz. Va biz boshladik. Shakallar, mana biz dasturimizni ham yozib tugatdik. Endi buni obzor qilishni boshlaymiz.
Xo'sh. Bu dasturda yozilgan kodlar hozir nimani anglatyapti? Xo'sh, avvalo biz from tkinter import, ya'ni tkinter kutubxonasini Python'dan yuklab olyapmiz va tkinter kutubxonasini nomiga, ya'ni tkinter dasturiga yangi o'zgaruvchi kiritib, uni tkinter oynasiga yangi nom beryapmiz va bu yerga funksiya maxsus komanda beryapmiz. Bu faqatgina tugma bosilgandagina ishlaydigan komanda hisoblanadi va buni ichiga maxsus kodlar yozyapmiz. Bu yerdagi label bu tekst ma'nosini bildiradi, ya'ni yozilganda dasturda chiqadigan so'zlar. Button esa bu tugma hisoblanadi. Button window, ya'ni windowdan yuklab ichiga tashlaydi. Window, ya'ni window deb nomlangan tkinter dasturini ichiga ishga tushirish deb nomlangan virus komandasini o'zi ichiga olgan tugmani joylaydi va dasturni yopadi. Bu dasturlarni keyingi videolarimizda bu dastur ichida ishlatilgan kodlarni bir dasturlar davomida birma-bir o'rganib chiqamiz. Hozircha biz bu dasturni ishga tushirib ko'ramiz. Bu dasturni ishga tushirish uchun ushbu realni kompyuterda sizlarga hozir ishga tushirib men sizlarga ko'rsataman. Va ketdik. Xo'sh, akalar, mana bizni yaratgan dasturimiz. Endi bu dastur bizga kompyuterimizga nimani ochib beradi? Bu yerda for in range nomli biz o'zimizni funksiyamizni kiritganmiz. Bu for in range'ni ichiga yozilgan ushbu kod, buni ichiga ushbu son ichiga yozilgan kodlarni necha marotaba qaytarishini anglatadi. Ya'ni bu top level window degan dasturimiz bu ushbu dasturning ichida yana bitta ikkinchi oyna ochilishiga bizga yordam beradi. Hozir men 10 ta oyna qilib qo'yganman. Kelinglar buni bugungi virusga o'xshashi uchun buni kelinglar 1000 ta qilamiz. Buni dasturni ichiga tushirganimizda kompyuterimizda 1000 ta oyna ochiladi va buni yangi foydalanuvchilar virus deb o'ylaydi. Albatta. Va bu yerda ha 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 deb yozib qo'yganman. Xo'sh, dasturni ichiga tushiramiz. Run model va OK. Va mana dastur ishlashi uchun tugmani bosing. Va 3, 2, 1 va akalar mana ko'rib turganingizdek oynalar ochilmoqda. Bu 1000 ta oyna ochilguncha davom etaveradi. Va bu kompyuterimizga katta nagruzka beradi. Hozirda 1000 ta oyna ochganim meni kompyuterimga unchalik katta nagruzka bo'lmadi, lekin boshqa kompyuterlarda agar buni 1000 ta oynani ochadigan bo'lsak, uji boshqa kompyuterlar prosta qotib qolishi mumkin. Hozir meniki ham uji qotibotdi. Xo'sh, bugungi videomiz shularni iborat edi. Bugungi o'tkazgan eksperimentim sizga yoqqan bo'lsa, videomizga like bosib, kanalimizga ham obuna bo'lishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Sizlar bilan yana yoshavlat kanali keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar. I got wood grain in my dummy up on. Who caught a mill in my go yard though? I went against her, you still got a show. Born with the drip and just learned how to hustle. Look at your bitch through these DL by focus. I get me some hands, she been that shit over.